Qo'pollikqa mos bo'la qoldi, og'a. Bu zo'rdan bor ekan. Angisi qo'pol. Uzunligini qarang. Российский bo'lmasa o'sha. Havas qilgan layk bo'lib, obuna bosib qo'yinglar. Hurmatli obunachilar, qo'ylarimiz baraka oldi. Uchta. Nesha? Bor. O Muhammadjon. 1 900 dan. Ha. Abdulla avjida. Bozor. To'g'rimi, do'stim? Layk bosib ketdimi? Baqa kelay. Bang. Ikkala uy Yorqin bozorida bozor ko'chada ham bo'lyapti. Odam sig'may, qurbonliqqa katta katta qo'chqorlarni yetib ketdi. Qurbonlik. Xudo xohlasa, chiroyli qizlarni nomidan olib boramiz. Semiz semiz qo'chqorlar chiqdi. Keyin bular ma'lumotlarni olib boraveramiz sizlar bilan. Qurbonliqqa bemalol. Aka, qo'ylar qanchadan, aka? Bularga 8 aka ular. Telefon qolsa o'tib berasizmi? O'tib beramiz, aka. Telefon nomerlar aytsanchi. 99 lar. 99lik. 192. 192. 0048. 0048. Hamma kelishgan berasizlar. Bemalol aloqasi telefon nomerlar. Ha, qancha deyapsiz qo'y o'zida? 6 million. 6 million. Kam bor a? Telefon nomeri aytsanchi. Telefon nomeri. Yo'q. Ha, yo'q. 6 million kam bor. Ha, qancha berasiz buni? 10dan debdi. 10dan. Bozor savdo qildimi? Yo'q, endi qilishdi. Kam bor, qolsa, aloqa qilamiz. Telefon nomerlar aytsanchi, aka? 94lik. 94lik. 916. 916 44 75. 75. Yana bor shunaqa. Yana bor a? Bor, aloqasi kishi. Aloqa chiqib qurbonliqda bemalol beraveradi. Tirik vaqti tortmaz bo'ladi. Bilan naqdi ya. Bilmayman, necha deb qo'ysam, chiqmasa yo boshqa Ko'cha to'la qo'y. Qo'ylar qancha deyapsiz, aka? 10dan kam bor a? Kimga qanaqasi yoqadi bilmaymiz. 6da yo 8dan bilmam. Qo'ylar qanchadan deyapsiz, aka? Aka, qanchadan deyapsiz qo'ylarni? Kelmaydi, mayli. Bor, qo'y navor, bag'da ham. Ko'cha to'la qo'y. Sekin navbatdan so'rab bo'ramiz. Obuna qo'yishni unutmanglar, obunachilar. Aka, qo'y qancha deyapsiz? 15 million kam bormi? Nomeringizni aytsanchi, nomeringiz 88lik 776 41. Telefon qilib kelishtirib berishadi, xudo xohlasa. Qator qo'ylar. Uch Yorqin bozorida ko'chada qo'ylar ham navor. Bundaqa futbol qo'ygan qo'ylar. Sizlar. Qancha oldi, aka? Qancha? 4,5 deb qolmaslar. Sigirimiz sotildi ekan. Mayli, qo'ylarimiz baho bo'lyapti ekan. Qancha bo'ldi? 74 ga berdim. Ko'ringlar. Sizlarga ichkaridan narx-navolarni keyin kuzatib ko'ramiz. Layk bosib, obuna bo'lib turinglar. Mol qo'ylarimiz navolar. Qancha oldi aka? Aka? 44. Qancha oldi tag'a? 11 oldi ketyapti. Hoji bolam futbolga yuribdi. Kiraverishga nima bor ekan qo'ydi. Qanchadan bo'ldi aka? Qanchadan bo'ldi hoji buva? 63 dan bo'libdi. Ular qo'shnilarimiz. 6 million 300 dan bo'libdi. Qancha oldi aka? 20 million bo'libdi mana shu molimiz. Qancha oldi aka qo'shqor? 23. Bilaman, bo'lyapti. Bo'lyapti endi. 3 million 700 dan deyaptilar aka, muvofiq Rahyordan deyaptilar. Wallahi bu vaqtda obunachilar qo'ylar rost ko'rdi, mana shu tartibga qoldi xolos. Xudo qolsa kam qoldi, uyimizda 100 bosh bor. Mana bu bozorlar avjida, xudo xohlasa, o'ta avjida. Obunachilar mana shu qo'ylarimiz 15 tasi bir yerga 3 million 800 dan baraka oldi. Uchiga. Bas qoldi. Tashlamiz. Tashlaymiz oldi. Like bosib turinglar. Oxirida ko'chadan yana ham qiziq videolar chiqadi. Hurmatli obunachilar, atmosfera nima deyapti? Uy qo'ygan bozorimizda. Videoda oxirida ko'rganlarga bittadan like bosib, oxirida ko'rganlarga rahmat. Obuna bo'lishni unutmanglar.